2019, ha? Qayerda краска si bu? Mana bunaqa пятно bo'lgan, keyin mana bunaqa пятно bo'lgan. Ha. Bitta orqa eshik. Tamom. Orqa eshigida bor. Narxi nechi pul bo'lishi? 9000 aka bo'lishi. 8800 ga beramizmi? Naqd yaxshi odam bo'lsa. Hop, salonchalarning holati. Qancha yurgan bu, aka? 149 ming yurgan. Orqa oynalar тонировка bo'lgan ekan, ha? Видеорегистратор lar bor. Metan gazchasi bor. Bagajlar holati. Prostavchalar qo'yilgan. Optradiska balonchalari yaxshi holatda. Bo'ladimi? 8800. Telefon nomeringizni ayting. 91 Aha. 547 80 80. 547 80 80.